Assalamu alaikum rahmatullah va barakatuh. Birodarim, agar gunohingiz dengizning ustidagi ko'pigichalik juda ko'p bo'lsa ham, Allohdan umidingizni uzmang. Ushbu kalimani duoni o'qisangiz, inshaalloh ushbu kalimani duoni sharofati Alloh hatto gunohlaringiz dengizning ko'pigichalik bo'lsa ham Alloh kechiradi. İnşallah Alloh o'zi istab, istagan bandasiga kechiradi. Ushbu kalima budur. Subhanalloh va bihamdihi. Subhanallohil azim. Ushbu arabcha duoni ma'nosi shuki, Subhanalloh va bihamdihi. Subhanallohil azim. Ya'ni kim Allohim seni o'zinga hamd sanolar bo'lsin. Barcha hamdlar senga bo'lsin. Sen o'zing pok zotsan. Sen o'zing ulug' azim zotsan. Qisqacha lo'nda qilib aytadigan bo'lsak, Subhanalloh va bihamdihi Subhanallohil azim. Allohim o'zingnigina zotingni ulug'layman va o'zingnigina zotingni poklayman degan ma'noda keladi. Ushbu kalima juda kuchli kalimalardan biri. Hamisha aytib yurish kerak. 100 marta Subhanalloh, Subhanalloh deb tasbih taylaysiz. Lekin bir marta ushbu kalimani o'qisangiz, 100 marta, 100 marotaba tasbih o'g'irib Subhanalloh, Subhanalloh deganingizda bittada savobini olasiz. Ya'ni Subhanalloh va bihamdihi, Subhanallohil azim. Ushbu kalimani duo bilan. Kimga qiziq bo'lgan bo'lsa, yodlab olsin. Kerak bo'ladi.